Shunaqa. 14 000 sat beraman o'kani. 2000. Pulingni o'xshab. Man o'lib ketdim, 7000dan 14 000 beraman do'stlar. Bering, жакшы берди. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн 1-март болуп калды. 2023-жылдын, туугандар. Мен сиздерге жакын оокаттагы койлорду, кочкорлордун бааларын билип берем, туугандар, колдон келишинче. Бул кочкорлор канчадан экен баалары, аке? 25dan deyapti. 25 000ден. Har xil aytgancha, u kattalari. Kattalari ham bor ekan, 35 ekan. Чоңдорун 35 деп атат. Бул кандай порода экен, арашанбы? Бишкекский. Бишкекский. Sizniki nima? Qarshi nima? Достук канал. Так, мына койлор канчадан экен, аке? Qo'ylar egasi ono shapkacha. Шапкачан. Канчадан деп атты бааларын? 15 17 de. Mana bu 17денби? Ne oldu? Эне балдар. Жалаң тууган окшойт экен булар, э? Ochi bolani. Кысырдагы. Жакшы. Канча тиш эми булар, аке? Bular 2 tish, 4 tish, 6 tish, tish o'tgani bor, jashi bor. Har кандай? Кана туя? Ha, мына туябы? Эй, мен серьезно туя деп, не кара. Охо, кочкорлор караңыздар. Кочкор канча экен, ака? Тартпай эле коеюнбу? Пулун айтың, сиз тартпайм, ака. Канча деп атасыз? 50 kam bor. 50 кеми бар экен, туугандар. Чоң кочкор экен. Чоң кочкор экен. Канча экен? 25. 25. Канча тиш экен ушул? Qo'zi. Козу, э? 25 000. Өтө чоң нерсе экен, туугандар. Караңыздар, машалла, көз тийбесин. Кайсы сатылды? Мына албы? Канча кетти ушул? Канча болду, ака? 13 500 сом болуптур, туугандар. Кочкор. Так. Кочкорлор канчадан, ака? 25 000ден. Чекеден. Канча тиш эми ушулар, ака? Bular ikisi ham bor, qo'zisi ham bor. Har кандай? Жок, албай атам, кочкорлор албайм. Болду. Кеми бар. Гисарбы, ака? Гисар окшойт, туугандар. Мына кочкорлор караңыздар. Өтө чоң экен, караңыздар. Машалла. Ошону сурайынчы. Ana nimaga chiqqan haligi? Кочкорлор канчадан деп атасыз, ака? Qo'chqorlar har qanday, tug'an, qaysinisi? Чоң кичинеси? Cho'ng kichinasi berib 40 mingdan oldim. 40 миңден. Канча тиштер эми, ака, булар? Eng qartang 6 tish. 6 тиш. Qolgani 2 tish, 4 tish. Урука болот экен, ака, мына. Эми har kim har qanday. Har qanday, а? Chaqqan qo'yadi o'zini qarab. Телефонун айтып коесузбу, ака? 771 71 менен. Ha. 24 24 70 68. 68. Туугандар. Ha, shuni uyga tashlaydi. Каерде болот, ака, адрес? O'shda. Ошто. Машалла, мына, туугандар. Кочкорлор өтө чоң экен негизи, карап көрүңүздөр. Кочкорлор канчадан, ака? 23 ming eko. Экөө 23 000. 11 yarimdan. 11 жарымдан. Канчага бербедиңиз? 10dan so'rashdi, bermadi. 10дон сурашты. Жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Достубу? Козулуу койлор канчадан, ака? 16dan. 16 миңден. Канчадан сатпадыңыз? 4 tish qo'y, 15 so'rashdi. 15. 4 тиш экен, туугандар. Мына козусу жаман чырайлуу экен. Эчки канча болду ака? Эчки 100 сом экен, 5000 болду. 5000. Койлор канчадан ака? Сиздики эмеспи? Бул канча экен? 18. Кайсы сатылды ака? Мына кочкор. Солук бургачы. Солук. 9300гө сатылды. Сатылды. Пулду тартып бер. А, мына. Эсептейт. Семиз экен, а, орта экен, а? Солук бар союшка көргүлө балдар. Солукту канча деп атасыз ака? 12 деп атам. 12. Жакшы. Арзанын ачы. Канчага сатпадыңыз? 10,5 берет. 10,5. Жакшы. Шу эне бала канча экен? 15 000 эне бала. 15 000. Кочкор окшойт, а? Кочкор козусу. Дүмбасын караңыздар, туугандар. Ушул өзү эле 100 000 сомдук болот да кейинче күздө. Арашан, дарашан. Арашан. Жакшы. Тартып атасыңбы? Ой. Болду бастардан ака. Канча бердиңиз ака? 14 000. Бооз беке бул, а? Кысыр экен. 14 var, 14 bunlar. 15 000 2 may беребиз. 2 майына апарып беребиз. Ey, чай пул бериң. Козулар канчадан ака, козулар? Козулар алынды. Канчадан алынды? Мына 21,5 болду. Үчөөбү 21,5. Наркы 6,5 туугандар. Канчадан болду эке булар? 8 май болду. 8000 сомдон. Ургача булар, а? Канчадан? 8ден берди. Бу телефонго жок, азырга. Айдын кетип келип отур. Ала берет кетип берет. Сураңы. Бар. 14 000 сат берем өкөнү. Мен 2000. Пулунду болсун. Бар, өлүп кетим 7000ден 14 000 берем болду. Бериңе. Жакшы берди. Бербеди ошо. Өтө кызык болду бирок. Эгиз окшойт ака. Канчадан булар ака? Булар сизден. Канчадан булар ака? 17ден. Канчадан кеми бар? Канчадан бербедиңиз ака? 15,5. Бул 16. 16 000 сурапты жагы. Жакшы ака, соодаңыз берсин.